Mahmud va qalesiz go'zalim. Hammaga xayrli kech. Qalesizlar? Tuzumsizlar? Charchamay yuribsizlarmi? Charchamay ishdan kelib oldinglarmi? Oyoqlaringizni uzatib, mazza qilib, televizor tagida yoki divaningizning ustida mazza qilib, ishdan kelib, xordunlarni chiqazib yotibsizlarmi? Qizlajonlar, nima qilasizlar? Xizmatlar bilan charchamasdan yuribsizmi? Rahmat, assalom. Bizda charchash yo'q. Yo'q, uxlamayapman. Qishqaga ketayotganim yo'q. Salom, salom. Assalomu alaykum, bajon. Sizni yaxshi ko'raman. Sizni asal, sizni juda yaxshi ko'raman. Asalxon, rahmat, assalom. Alhamdulillah, yaxshi. Kechki sayrmi? Albatta, go'zalim. Kechki sayr. Nimalar qilasan, Mahmudova? Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Buncha chiroyli bo'lib ketdi, ketdi opaginam. Voy, rahmat, Sevinchxon, assalom. Opajoningizga shu qulupnayda allergiya berdi-da, qaranglar. Qizlar, bunaqa qulupnaydan allergiya bersa qatga murojaat qilish kerak, ya'ni qatga borish kerak. Bilsanglar yozinglar menga. O'sha Izabella da rosa ko'p yeb bordim boru. O'shuning uchun mamnaqa qizilcha narsalar toshib ketdi menga. Bilsanglar qizlar yozinglar. Mushtari, qalaysiz go'zalim? So'radingizmi opajondan? Napoleonlari bormikin? Qaysi ashulani aytib beray? Aytinglar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Man siz Mahmud va Jonim tez kunda boraman. Aylanamiz mezzala qilib. Mushtari, keldingizmi uyga go'zalim? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tojikistonga ham alangali salom. Zo'r siz opa, omad. Rahmat. Kattakon. Ko'rsatilgan salom Miraxon ko'rsatilgan nomerlarga bog'lanib bo'lmayapti. Bilet. Bu bilet 0606. Tushunmadim, qanaqa nomerga bog'lanib bo'lmayapti? Konsertga qo'yilgan biletlarni nomerigami yoki adminimizagami? Qaysi biriga? Allergonlikka. Voy, rahmat. Ertaga borib ko'rsatmasam bo'lmaydi. Assalomu alaykum, opajon. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Voy, bir xil ekamiz menda ham shuku. Bu nafs qursin deb boru. Yeb tashuvraman, yeb tashuvraman. O'tiraman keyin bunaqa qilib yig'lab. Yemaslik kerak. O'shani aytding, mushtari. Tojikistondan salom. Alangali salom. Mahmudova. Nima bo'ldi, jonim, senga nima bo'ldi? Jonli ijro bo'lsin. Xo'p, hozir sizlar savolingizga javob beray. Men futbolga vobshe qiziqmayman ham, to'g'risi tushunmayman ham. Xafa bo'lmanglar. Mira chiroylisiz, rahmat. Maski zichmesmi? Yo'q. Samarqandga qachon kelasizlar? Xudo xohlasa boramiz. Tun qora tong kun qora atrofim jimjit xira go'yo hayot ataylab meni qilar masxara mayus qordaylarim asta yuvar yo'llarim sog'inchlardan chinqirar bemador zor yuragim
stilizni o'zgartirganingiz juda yarashgan, juda chiroylisiz. Rahmat. Joningizga shukr. Oppoq libos kiydim senga emas. Otam aytdi bizni teng emas. Ey oxirgi bor so'nggi iltimos. To'yimga kela ko'ray shu xolos. Ey kechirasiz. Kechirasiz. Muxlisholla. Da xohlasa Mahmudba. Ko'zingizdagi qovoqlaringiz bilan o'zingizga yarashgan tug'ma shunaqa manda. Hech qanaqa operatsiya bo'lmagan. Ko'pchilik so'rab yozadi shuni. Voy chiq qanaqasiga operatsiya? Nima yolg'onmi? Ha, yolg'on emas, prosta. Muddatdan to'kildi. Yo, ko'pchilik so'raydi. Alda men ota operatsiya qildirgansiz-u deyshadi. Yo'q. Doim shunaqa yaratgan. Shunaqa. O'zim maqtab qo'yay. Ye. Ko'ngil ko'tariladi. Xo'p, muxlisjonlar. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar, yaxshi dam olinglar. Keyingi efirda ko'rishguncha xayr deb qolaman. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Yaxshi dam olinglar.